Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek yana o'zining barchani birdek qiziqtiradigan, eng antika ham tarixiy ham zamonaviy ma'lumotlaringizni siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa olam. Mavzu sarlavhasidan sizga ma'lum qilinganidek, mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga O'rta Osiyo xalqlarining eng qadimiy udumlaridan biri sanalgan qayliq o'g'irlash yoki qiz o'g'irlash udumi haqidagi bir-biridan antika ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Eslatib o'tamiz, Turfa olamni muntazam kuzatib boruvchi ushbu udum mavjud bo'lgan turkiy tilli muxlislarimiz diqqatiga. Biz qayliq o'g'irlash udumi tarixi va qaysi davrlarda qanday amalda bo'lganligi haqida so'z yuritamiz. Uning hozirgi davrdagi ko'rinishi haqida emas. Demak, boshladik. Marhamat, tomosha qiling. Qayliq o'g'irlash aslida matriarxat davrining tugashi va patriarxat davrining boshlanishida taxminiy sanalarda bundan 6000 yillar ilgari O'rta Osiyo hududida paydo bo'lgan. Bu udum keyinchalik dunyoning ko'plab xalqlariga oid bo'lgan tarixiy qo'lyozmalarda ham tilga olina boshlagan. Agar qayliq o'g'irlash udumi tarixiga nazar soladigan bo'lsak, uni Kavkaz xalqlarida, Qozog'iston va Turkmaniston, Qirg'izistonda, qadimgi Gretsiyada va qadimgi Rimda, shuningdek, e'tibor bering, Efiopiyada amalda bo'lganligini guvohi bo'lamiz. Qadimgi Rim shahri haqidagi afsonalarda Romul va Remning Sabiniyaliklarning qizlarini o'g'irlab ketib, ularga uylangani haqidagi satrlardan ko'pchilik etnograf olimlar qayliq o'g'irlashni dastlab qadimgi Rimda paydo bo'lgan deb hisoblashgan. Biroq, ular keyinchalik aniqrog'i O'rta Osiyo tarixini chuqurroq o'rgangandan keyin bu udumning vatani aslida qayer ekanligiga tushunishgan. Rimdan tashqari qayliq o'g'irlash qadimgi Gretsiyada ham mavjud bo'lgan. Bu so'zimizni antik Gretsiya davriga oid ko'plab tarixiy qo'lyozmalar isbotlab beradi. Ularda yozilishiga ko'ra, asosan to'y qilishga tushunadigan qilib aytganda, kelin uchun nimadir qurbon qilishga qurbi yetmagan kishi uni o'g'irlab qochib, hamma narsa iziga tushib ketgandan keyin er-xotinligini ma'lum qilgan. Bu O'rta Osiyoda, ya'ni antik davrda kelin uchun nimadir qurbon qilish qalim deya ataladi. Buni juda yaxshi bilasiz. Gretsiyadan balki bu siz uchun yangilik sanalar qayliq o'g'irlash qadimgi slavyanlarga ham yetib kelgan. 15-asr Kiyev tarixiga oid tarixiy asarlarning birida Kiyev Rusida Ivan Kupala bayramida juda ko'p qayliq o'g'irlandi degan yozuvlar hozirgi so'zimizni yana bir bor isbotlab beradi. Ivan Kupala bayrami esa ilgari 23 iyundan 24 iyunga o'tar kechasi nishonlangan. Qayliq o'g'irlash udumi tatar xalqida ham amalda bo'lgan. Ularda bu qiz urlau nomi ila tilga olinib, tatar xalqida kelinning oilasi kuyov o'rnida kimni ko'rishni istasa, shu kishiga qizini o'g'irlashga ruxsat bergan. Endi qayliq o'g'irlash udumini eng klassik ko'rinishda amalga oshiriladigan mamlakatlar haqida gapirib o'tsak, Qozog'iston va Qirg'izistonda mazkur udum turli davrlarda turlicha ko'rinishda amalga oshirilgan. Bir davrda qayliq o'g'irlab bo'lingan kun kuyov bo'lmishning oilasi kelinning uyiga borib, qayliq ularnikida ekanligi haqida gap ochgan bo'lsa, bir davrlarda oldin quda bo'lmishning uyiga kuyov tomon borib, hamma narsani hal qilib bo'lgandan keyin qayliq aniqrog'i qiz olib qochilgani va kuyovning uyiga keltirilib, malakali va o'ta tajribali ayollar tomonidan qiz shu oilaga kelin bo'lishga ko'ndirilgan. Olib qochilgan qizni juda, haqa ishoning juda ko'p hollarda o'z uyi agar olib qochgan yigitga turmush chiqmasa qabul qilgan emas. Bundan kelib chiqadiki, qiz o'g'irlandi degani bu uning keyingi taqdiri belgilandi degan gapdir. Ayrim yaqin o'tmishga oid manbalarga tayanadigan bo'lsak, nimaymish sobiq Sovet Ittifoqi davrida Qozog'iston va Qirg'izistonda qiz olib qochish, aniqrog'i qayliq o'g'irlash udumi umuman to'xtatilganmish. Biroq yo'lini topgan hamma davrda ham yo'lidan adashmagan. Bu degani, sobiq Sovet Ittifoqi davrida ham ushbu qadimiy udum joyida juda chiroyli tarzda amalda bo'lgan degan gapdir. Hozirgi kunda esa bu udumga odam savdosi sifatida qaraladi. Agar e'tibor bering, agar olib qochilgan qayliq meni o'g'irlashdi deya rasman huquqni himoya qiluvchi organlarga yozma murojaat qilsa, Qirg'izistonda qayliq o'g'irlashning nomi biroz boshqacharoq bo'lib, u alakachu deb nomlanadi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, har yili Qirg'iziston Respublikasida 15 mingga yaqin oila mazkur udumdan keyin, ya'ni qayliq o'g'irlangandan keyin qurilar ekan. Shu boisdan bo'lsa kerak, 2013 yil Qirg'izistonda rasman qayliq o'g'irlashga qarshi kurash yili deb nomlangan. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling, siz kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.